namozda aql ketib qoladi-ku. Sizlarga bir hadis aytib beray. Ayollar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga aytishadiki, payg'ambarimiz bizani aqlimiz namoz qilayotganda ketib qoyapti, yo habibim, ya'ni aqlimiz ketyapti namoz qilayotganimizda deb shikoyat qilishadi. Nima qilsak bo'ladi buning uchun? Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadiki, namoz tugagandan keyin aqlim boshqa joyga ketdi-ya, nima qilsam bo'larkan deb vijdon qiynalayotgan bo'lsa, namozim o'tdimi-ki yo'mi deb vijdon qiynalayotgan bo'lsa, ana o'sha iymon borligi deganlar. Muhimi namoz tugagandan keyin o'sha namozni ichida aqlingiz ketganini boshqa joyga, xayol, ya'ni hayotiy, nafsiy tuyg'ularga ketib qolganini namozdan keyin anglash iymoni bor degan ekan. O'shanda ayollar ko'ngli tinch ekan ekan. Ya'ni hech qaysi inson mukammal emas. Hammamiz zaqlimiz ketadi. Muhimi namozdan keyin shu narsani anglash aybimizni. Ya'ni hech qaysi inson